الشوق يبقى في اغتراب. Assalomu alaykum, bolam. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bolam, mana shu dorilardan bormi? Bor. Hozir tayyorlab beraman. 200 000 so'm bo'ldi sizdan. Mana, rahmat, bolam. Sog' bo'ling. Sog'ayib keting. Rahmat. Oyligimdan 1 800 000 so'm oldim. Assalomu alaykum. Kelyapman, akajon. O'g'lim, mana shu dorilardan bormi? Har doimgi dorilaringiz ekanda. Ha. Bo'ldi. Mana, amaki. Yana sizdan 200 000 bo'ldi. Mana, rahmat, bolam. Sog' bo'ling. Sog'ayib keting. Xo'p, rahmat. يأمنك يا دنيا الدواء تدوسي. Assalomu alaykum. Keling, amak. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, bolam. Salomatmisiz? Keling. Mana shu dorilar bormi? Hozir ko'rib beramiz. Hammasini yig'ib beraymi, anaqa 2 million bo'lar ekan. Narigi bola qani? Undan har doim 200 mingga olardim. Yo'q, anaqa bu dorilar hammasi 2 million so'm bo'ladi вообще. Adashyapsiz, o'g'lim. Shu qarang, narigi bola menga 200 mingdan berardi. U bola olamdan o'tib qoldi, anaqa. Olamdan o'tdimi? Endi man nima qilaman? Qandoq qilaman? Tinchlikmi, amaki, nima bo'ldi? E bolam, o'zim ham tushunmayapman. Mana shu dorilarni har safar 200 ming so'mga olardim. Bu bola 2 million deyapti. Shuncha pulni qayerdan olaman? Qani, keling, mana bu yerga o'tiringchi. Manga qara, san daftarni olib kel. Mana, xo'jayin, o'zingiz ko'ring. O'zi rahmatli Sobit mard bola edida, amaki. Bu 10 million doringizni pulini yonidan to'labdi-da. Shunaqasi ham bo'ladimi? Shuncha pulni yonidan to'lab yuboribdimi, baraka topkur. Ya amaki, o'zi bu yigit boshqacha edi. Alloh yorlaqagan inson ekansizda. Shuncha payt davomida oyligidan to'lab ketdi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Qilgan ishlarini ajr mukofotini bersin. Men ham ta'sirlandim, amaki. Manga qara, shu dorilarni amaqimga shundoq berib yuborgin. Xo'p, xo'jayin, dorilar tayyor. Alloh qilayotgan ishinglarga baraka bersin. Bolalarim, Alloh rozi bo'lsin. Sobit ishlari menga yaxshigina ibrat bo'ldi-da. Ta'rifga so'z topolmayapman hozir. Joy jannatdan bo'lsin. Mana shu amakimni davolanish tugaguncha dorilarni tekinga berib turgan. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, xo'jayin. Keyin shularga o'xshagan qiynalganlar bo'lsa, menga bir ro'yxat qilib bergin. Mani xabardor qilib qo'yginda. Sadaqa ijora ham kerak-ku baribir. Shularga ham to davolanish tugaguncha tekinga dori darmon berib turamiz. Sanga ham, menga ham savobi tegadi. Nima deding? Bo'ldi, xo'jayin, ertaga Xudo xohlasa hamma ro'yxat qilib beraman. Baraka top, charchama. Lekin Sobit ishi bir umrlik bizaga o'rnak bo'ladigan ish bo'ldi. Joyi jannatdan bo'lsin.